Assalomu alaykum, akalar, ukalar, hurmatli Instagram kuzatuvchilari. Mana, колодец so'raganlarga mana колодец larimiz. Cheksiz tugab qolmaymi deb bir ikkita negativlar yozyapti. Tugamaydi, qancha заказ bo'lsa qilib berilaveradi, yetkaziladi. Taklab tashlaganmiz, akalar, bexijolat, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Колодец larimiz serob, qopoqlari ham serob chiqagan. Hamma haligi so'raverganiga mana, akalar, ukalar, bemalol, tugamaydi, cheksiz. Kimga qancha kerak bo'lsa, yetkazib berilaveradi. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qoldiramiz xohlaganlaringcha. 90ga 90i ham bor, 90ga 120, yarim так so'raganlarga mana yarim taklari ham bor, bexijolat. Mana, akalar, tepadan olingan qismi, bexijolat, tugamaydi. Tugab qolmaymi колодец ingiz deb yozay turgan negativlar uchun atayin mana sakkiztalik ustiga chiqib olib olyapmiz chuqurlar. Cho'qqidamiz. Bexijolat. Kimga xizmat kerak bo'lsa, ana nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.